بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى أزد بلان أول تقس سوال جواب صفات مزدبوش ليمس. الله سبحانه وتعالى دان شو مجلس مزدان حمام زقاء من فاتل قلشنا سورة قلامس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustoz, bugungi majlisimizga kelgan savollarni o'qib eshittirishni boshlaymiz. Alloh taolo so'zga quloq tutib, uning eng yaxshisiga ergashadigan bandalaridan qilsin. Allohumma amin. Ustoz, Zulhijja oyi ham kirib keldi. Bu oy haqida va uning fazli borasida omma orasida ko'pchilikning ilmi yo'q. Bu kunlarni g'animat bilishimiz uchun bizga bu kunlarning fazli va undagi xayrli amallar borasida tushuncha bersangiz. Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu vassalamu ala man la nabiyya ba'da. Alloh subhanahu taologa hamd bo'lsin ushbu Allohning nazdida eng ulug' bo'lgan kunlarga yetkazganiga. Haqiqatda mana bu 10 kun Alloh subhanahu taolo o'zi ixtiyor qilgan va unda qilingan amallarni afzal qilib qo'ygan kunlardan. Alloh subhanahu taolo zamonlardan xohlagan zamonni ixtiyor qilib, ba'zi zamonlarni ba'zi zamonlarda afzal qilishi mumkin. Ramazonga o'xshash, mana Zulhijjani 10 kuniga o'xshash, avvalgi 10 kuniga o'xshash makonlardan ham ba'zi makonlarni ba'zi makonlardan afzal qilish mumkin. Xuddi Madina, Makkani, Aqsoni, Qudusni boshqa joylardan afzal qilib qo'ygani kabi. Xuddi shunday shaxslarda ham payg'ambarlarni tanladi Alloh subhanahu taolo. Ularni qolganlardan afzal qilib qo'ydi, qolgan insonlardan. Endi shu muborak zamonlardan, vaqtlardan bittasi Zulhijja oyini avvalgi 10 kuni. Bu haqda Nabi sallallohu alayhi vasallamdan hadis keladi. Buni fazilati haqida avvalan bir oyatlarga keladigan bo'lsak, Fajr surasida Alloh subhanahu taolo "Wal fajri va layalin ashr" bomdodga qasam va 10 kechaga qasam deb Alloh subhanahu taolo 10 kecha bilan qasam ichgan. Mana bu 10 kechadan maqsad qaysi kechalar ekanligida ulamolar ixtilof qilishgan. Ba'zi ulamolar nazdida 10 kechadan murod Zulhijjaning 10 kunligi. Yana ayrim ulamolar bu Ramazon oyining oxirgi 10 kunligi deganlar bor. Xo'p, nima bo'lganda ham mana bu oyatda Alloh taolo shu kunlar bilan qasam ichgan bo'lish ehtimoli bor. Endi aniq qilib bu ayni shu kunlar deb aytolmaymiz. Ba'zi ulamolar bu Ramazonning 10 kechalik 10 kechasi bilan qasam ichyapti Alloh taolo deganlar bor. Lekin bu haqda sahih hadis ham bor Buxoriyda 10 kunlik haqida. Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki: "Ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Alloh min hadhihi al-ayyam", ya'ni ayyam al-ashr. Biron bir kun yo'qki solih amal Alloh subhanahu taologa suyukli bo'lsa, undan qilingan solih amallar Alloh taologa suyukli bo'lsa, mana bu 10 kundan boshqa. Ya'ni shu 10 kunda qilingan solih amallar Alloh subhanahu taolo uchun boshqa kunlarda qilingan solih amallardan afzal. Alloh taolo uchun suyukliroq deyilyapti. Shunda sahobalar so'rashadi: "Ya Rasululloh, valil jihadu fi sabilillah, Alloh yo'lida jihad qilishdan ham afzalmi?" deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Valil jihadu fi sabilillah." Ya'ni hatto Alloh yo'lida jihad qilish ham bu kunda qilingan amallarga fazilat jihatdan yetmaydi. Illa deydilar, rajulun xaraja bi nafsihi va malihi, kimdir Alloh yo'lida o'z jonini, molini xatarga qo'yib chiqsa-yu, falam yarji min zalika bi shay, biror narsa bilan qaytmasa. Shu molini ham Alloh yo'lida tikib, jonini ham Alloh yo'lida tikib, jonidan ham ayrilib, molidan ham ayrilib hech narsasiz qaytgan kishi, mana bu kishini amali endi afzal bo'lishi mumkin deyilyapti. Xolos. Aslida jihad qilib g'alaba qozonib, masalan g'animaga erishgan kishi ham katta ajrga ega. Yoki molini yo'qotsa-yu, jihadga butun molini tikib chiqib, molini yo'qotib, lekin o'zi tirik qaytsa masalan, mana bu ham katta amal. Lekin shu ularni qilgan amaldan ham ko'ra mana shu 10 kunlikda qilingan solih amallar Allohdan uchun eng suyukli amal deyilyapti. Demak, bu bir mavsum, mu'min kishi uchun mavsum. Alloh subhanahu taolo yaxshi ko'rgan bu kunlarda qilingan amallarni o'zi nazdida eng suyukliroq, eng afzal amallar deyildi. Shuning uchun g'animat bo'lib qolish kerak. Ya'ni nafaqat bu kunlarni soatlar bilan, balki daqiqalar va soniyalarni ham iloji boricha nima qilish kerak? G'animat bo'lish kerak. Ya'ni har bitta aytayotgan subhanalloh deb aytishingiz, bir soniya ketadi desak shunga, yoki ikki soniya ketadi desak subhanalloh yoki alhamdulillah deyishingiz, mana shu boshqa kunlarda aytilgan subhanallohdan, boshqa kunlarda aytilgan alhamdulillahdan afzal. Xo'p, endi bu kunlarda nima
amal qilish talab qilinadi, qanday amallar qilish mumkin. Aslida har qanday toat ibodatlarni qilishga inson shoshilish kerak iloji boricha. Har qanday toat ibodatlarni qilishga shoshilish kerak. Ya'ni boshqa kunlarda qilayotgan amallar bilan bir xil bo'lmaslik kerak. Shuncha fazilatni Allohning nazdida bu afzal ekanligini bilib turib ham qolgan kunlar bilan bir xil o'tmaslik kerak. Mu'minda albatta bu 10 kun kirganda o'zgarish bo'lishi kerak. Undan oldingi kunda o'tkazayotgan kun tartibi bilan bu kunlarda o'tkazayotgan kun tartibi o'zgarishi kerak. Masalan, jamoatlarga beparvo bo'lgan bo'lsa, jamoatga chiqsin. Jamoatga chiqqanu, lekin birinchi safga beparvo bo'layotgan bo'lsa, birinchi safga shoshilsin. Masalan, shu kunlarda aynan shu kunlarda yana ham ta'kidliroq bo'ladi, birinchi safga shoshilish masalan. Xo'p, yana qilinish mumkin bo'lgan amallardan bomdod o'qib bo'lgandan keyin quyosh chiqquncha Allohni zikr qilish, keyin 2 rakat ishroq namozini o'qib turish masalan. Bu ham to'liq haj umrani savobi qilinadi degan hadislar kelgan. Mana shu qo'ldan keladigan masalan amallar, bu doimo qilinish kerak bo'lgan amallar, lekin shu kunlarda iloji bor ishlarga yana ham xayrsoq bo'lish kerak. Bundan oldin ham masalan sadaqa berib yurgan bo'lsa, bu kunlarda sadaqa berish yana ham afzal deyiladi va hokazo. Lekin ayni shu kunlarda ulamolar qilinishi ta'kidliroq bo'ladi deb sanagan amallardan biri Alloh taolaga tavba nasuh qilish. Chunki inson gunoh qilsa va gunohdan tavba qilmagan bo'lsa, g'oliban oldidagi o'sha mana bu Allohning nazdidagi eng afzal bo'lgan kunlarda xayrli mavsumlardan foydalanib qolishdan to'sadigan narsalar insonni gunohi bo'ladi. Shuning uchun shu gunohlardan tavba qilib yengillab olish kerak. To'g'ri, yaxshi amallarni qilishga muvaffaq bo'lish uchun birinchi qiladigan narsasi tavba-i nasuh, iloji boricha Alloh taologa butun qilgan gunohlardan boshqalardan tavba qilib boshlasin bu kunlarni. Xo'p, tavba qilgandan keyin aytganimizdek namozlarga mustahkam bo'lsin, jamoatga chiqib va hokazo. Keyin roza tutish. Roza tutish. Mana bu kunlarda qilinadigan amallardan biri roza tutish. Avvalambor roza yuqoridagi hadisning umumiga kiradi. Alloh subhanahu va taolo uchun qilingan solih amallar, biron bir kunda qilingan solih amal suyukli emas, bu 10 kunda qilingandan ko'ra deyildi. Demak, solih amal deganda har qanday solih amal kiradi roza shularning jumlasidan, ya'ni yuqoridagi hadisda umumiga ostiga kiradi. Va bu haqda xos hadis ham kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Zulhijjani 9 kunini roza tutganligi haqida. Chunki 10-chi kun hayit kuni, hayit kuni roza tutilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayit kuni roza tutishdan qaytarganlar. Lekin 9 kunida tutiladi. Imom Abu Davud sunanlarida rivoyat qilganlar. Hunayda ibn Xolid ayolidan, ayoli esa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zavjalaridan biridan rivoyat qiladi. Aytadilarki, kana nabiy sollallohu alayhi vasallam yasumu 9 zilhijja va yawma ashura va 3 ayyamin min kulli shahr. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zulhijjani 9 kunini roza tutardilar, va yawma ashura, ashura kunini rozasini tutardilar, va 3 ayyamin min kulli shahr, va har oydan 3 kun roza tutardilar deb keladi. Oysha onamizdan endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kunlarda roza tutmaganligi haqida ham hadislar kelganu, ba'zi ulamolar bularni jamlab turib, ba'zi yillarda tutolmagan bo'lishi mumkin. Lekin mana tutganligi haqida ham hadis kelyapti va yuqoridagi hadisda umum bilan o'zi nima qilinadi, solih amal ostiga roza ham kiradi. Roza shu kunlarda qilinadigan afzal amallardan bittasi. Xo'p, yana qilinadigan amallardan biri Alloh taologa ko'proq zikr aytish. Allohni ko'proq zikr qilish bu kunlarda. Hamd aytib tahlil, tahlildan maqsad la ilaha illallohni ko'proq qaytarib takbir aytish va hokazo, mana bu zikrlarni ko'paytirish kerak bo'ladi. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, ma min ayyamin a'zam 'indalloh va la ahab ilayhi al-amal fihinna min hadhihi al-ayami al-ashr. Allohni nazdida mana bu 10 kundan ko'ra ulug'roq yoki sevimliroq bo'lgan, ya'ni amal qilish sevimliroq yoki buyukroq bo'lgan biron bir kun yo'q. Demak, mana bu kunda qilingan amal Alloh nazdida eng ulug', eng suyukli amal bo'ladi. Fa'akthiru fihinna min at-tahlil va takbir va tahmid. Shunday ekan, bu kunlarda tahlil, takbir, tahmid aytishni ko'paytiringlar. Tahlildan maqsad la ilaha illalloh deb aytish, takbirdan maqsad takbir aytish, tahmiddan maqsad hamd aytish, alhamdulillah deb. Xo'p, takbir mana bu kunlarda takbir aytish sunnat deyapmiz. Bu mahjur bo'lgan sunnatlardan bo'lib qoldi. Mahjur degani odamlar ko'proq oyoq qilmaydigan, amal qilmaydigan sunnatlardan bo'lib qoldi. Iloji boricha bunga e'tibor qaratish kerak. Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, Allohu akbar, Allohu akbar va lillahi alhamd deb takbir aytish mana bu kunlarda sunnat.
Hop, qachondan boshlanadi? Takbir aytishda ulamolar ikki turga bo'ladi. Takbir mutlaq bor, takbir muqayyat bor. Takbir mutlaqdan maqsad shu 10 kunlik kirishi bilan to Qurban hayiti va 3 kundan keyin tashrih kunlari oxirigacha. Shunda 10 kun, undan keyin 3 kun, 13 kun takbirni biron bir vaqtga cheklamagan holatda aytaveradi. Ko'chalarda, masalan, masjidga ketyotib, ishga ketyotib, masalan, iloji boricha ovozini ko'tarib aytish bu sunnat. Ko'chalarda ovozini ko'tarib aytish bu sunnat. O'sha mahjur bo'lgan sunnat deganimiz shu. Ba'zilar mutlaqo takbir aytishga kelmaydi, ba'zilar aytsa ham ichida aytadi, masalan, shu nigohida ovoz chiqarib qo'yib, yonidan o'tganlar ham, boshqalar ham bir eslatma bo'ladi. Qolganlarga ham bu eslatma bo'ladi. Mana bu sunnat. Endi ikkinchi turi takbirning ikkinchi turi muqayyat takbir deyiladi. Muqayyat takbir degani farz namozlardan keyin farz namozlarga cheklangan takbir. Ya'ni 5 vaqt farz namozdan keyin aytiladigan takbir. Bu endi haj qilmagan kishilar uchun, hoji bo'lmagan kishilar uchun Arafa kunini bomdoddan keyin boshlanadi. To tashrih kunlarini, 3-chi tashrih kunini asrigacha. Oxirgi shu asrda to'xtaydi. Shunda Arafa kuni, hayit kuni, undan keyingi 3 kun tashrih kunini o'sha asr oxirgisi o'sha asr namozda aytiladi. Shunda farz namozdan keyin Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, Allohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd deb shu istig'for aytgandan keyin hali zikrlarni boshlamay turib shu takbirni aytib, keyin nima qiladi? Tasbihga kirib, qolgan zikrlarni qiladi, namozdan keyingi zikrlarni qiladi. Bu sunnat. Endi hoji uchun qachon boshlanadi vaqti? Hayit kuni peshindan keyin deyishadi. Hayit kuni, Qurban hayit kuni peshindan keyin boshlaydi. Haj qilmaganlar Arafa kuni bomdodda boshlaydi, deyapmiz. Ammo haj qilganlar, chunki undan oldin o'zi talbiya aytish bilan mashg'ul bo'ladi. Hayit kuni Muzdalifada yotib kelib, birinchi toshni otgandan keyin Bismillahu akbar deb shu 7 marta tosh otgandan keyin bo'ldi, talbiya aytish vaqti tugaydi. Tugagandan keyin endi bu yoqqa keyin keladigan shu peshin namozidan farzidan keyin o'sha muqayyat takbirlarni ayta boshlaydi, to tashrif kunlarini aytganimizdek oxirgi kunigacha. Mana bu takbir aytish, bu ham nima? Shu kunlarda qilinadigan amallardan. Ibn Umar radhiyallohu anhuma sahobalardan, Abu Hurayra radhiyallohu anhuma mana shu 10 kunda chiqib, 10 kun asnosida bozorga chiqib, ovoz ko'tarib takbir aytarkanlar. Keyin odamlar ham ularni takbirini eshitib, odamlar ham takbir aytardi deyishadi. Endi bu yerda odamlar ham qo'shilib Ibn Umar Abu Hurayra bilan birga takbir aytardilar degani, bu yerda bir ovozdan zo'r bo'lib aytishmas. Zo'r bo'lib aytish maqsad qilinmayapti. Ya'ni kimdir aytadi, orqasidan hamma qaytaradi. Yo, shu Ibn Umar Abu Hurayrani takbir aytganlarini eshitib, qolgan odamlar ham bu sunnatni qilishimiz kerak ekan deb ular ham takbir ayta boshlaydi degani. Demak, shu sunnat tiriltirib takbir aytsangiz, qolganlar ham sizni ko'rib, eshitib shu takbirni aytadigan bo'lsangiz, qolganlarni ham targ'ib qilish savobiga erishasiz, chunki qolganlarni ham targ'ib qilgan bo'lasiz, bu sunnatga amal qilishga sababchi bo'lgan bo'lasiz va quyidagi hadis aytilgan fazilatga erishasiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, "Man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di fa inna lahu min al-ajri misla man amila biha min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'an." Kim o'lib ketgan, ya'ni yo'qolib ketgan sunnatlardan biron bir sunnatni tiriltiradigan bo'lsa, dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, unga shu amalni qilgan kishini ajri beriladi. Ularning ajridan biron bir narsa kamaytirilmagan holatda. Demak, shu mahjur bo'lgan, amal qilinmay qolgan sunnatni tiriltirishga sabab bo'lsangiz va sizni ko'rib, sizni eshitib takbir aytayotganingizni eshitib kimdir aytadigan bo'lsa, sizga ham shuni ajri kelib turadi. Hop, endi bu kunlarda qilinadigan solih amallardan biri haj va umra. Qodir bo'lganlar haj, umra qilishi yaxshi. Va yana shu kunlarda qilinadigan amallardan biri qurbonlik. Hayit kuni qurbonlik qilinadi. Endi qurbonlik qodir bo'lsa albatta. Qodir bo'lsa qurbonlik qilgan yaxshi. Endi bu ulamolar ixtilof qilishgan, vojibmi o'zi yoki sunnat muakkadami? Ixtilof bor. Nima bo'lganda ham qodir bo'lgan kishi qiladigan afzal amallardan bittasi. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, mana bu ba'zi kunlarda qilinadigan amallar aslida qolgan kunlarda qilinadigan har qanday solih amalni iloji boricha shu kunlarda ko'proq qilish kerak aytganimizdek. Masalan, shu kunlarda sadaqani ko'proq berib, namozlarga e'tiborliroq bo'lib, iloji boricha masalan ba'zi hatto kasal ko'rish bo'lsin, qo'shnilardan xabar olish bo'lsin va hokazo. Shu kunda nima solih amal bor qilishga harakat qiling. Masalan, qo'shnidan shu paytgacha xabar olmagan bo'lsangiz, masalan nimadir chiqaring. Ozgina narsa bo'lsa ham chiqarsangiz, bu hadislarga muvofiq, u ham bir solih amal masalan.
kasalni ko'rish bo'lsin yoki kimgadir masalan yordamlashib yuborish bo'lsin, iloji boricha keyin namozlarni ham ko'paytirish kerak. Ulamolar ixtilof qilishgan, ramazonni 10 kunligi afzalmi, 10 kechasi oxirgi 10 kecha, ya'ni ramazonni oxirgi 10 kunligi afzalmi yoki zulhijjani 10 kunligi afzalmi, qaysi biri afzal Alloh nazdida degan masalada ixtilof qilib, kimdir u afzal degan, kimdir bu afzal degan. Alloh alam, bu masaladagi yaqinroq so'z tafsilot aytgan olimlarning so'zi. Ya'ni mutlaqo ramazonning oxirgi 10 kuni afzal deyilmaydi yoki zulhijjani 10 kuni afzal deyilmaydi, balki ramazonni 10 kunini kechalari afzal. Kechalari afzal zulhijjani kechalaridan. Zulhijja oyini 10 kunini kunduzlari afzal ramazonni kunduzidan deydi. Ramazonni oxirgi 10 kunligini kunduzidan zulhijja oyini kunduzlari afzal. Avvalgi 10 kunini kunduzlari afzal. Mana shu so'z nima? Dalillarning orasini jamlagan bo'ladi. Shuning uchun kunduz kunlarni iloji boricha nima qilish kerak? G'animat bilish kerak. Mana bu kunduz kunlar Allohning nazdidagi eng afzal kunlar. Namozni ko'paytirish kerak. Duha namozi yoki bo'sh vaqtingiz bo'ldimi, masalan, namoz o'qish mumkin bo'lgan, masalan, peshingacha quyosh tikka kelguncha yana namozni ko'paytirishingiz mumkin. Peshindan asrgacha masalan namoz o'qish mumkin bo'lgan payt, asr bilan shomning orasida namoz o'qilmaydigan payt, kimlargadir yordam berib yuborish, boshqa qilishga o'xshagan masalan ba'zi nimalarni shu namoz o'qilmaydigan paytda qilishingiz mumkin. Yoki Qur'on o'qish masalan shu kunlarda bir oyda bir marta masalan xatm qilishni odat qilgan bo'lsangiz, shu kunlarda, shu 10 kunda xatm qilishga harakat qiling. Demak, asr bilan shomni orasida namoz o'qilmaydi, lekin Qur'on o'qisangiz bo'ladi, zikr qilsangiz bo'ladi yoki boshqalarga namoz o'qilmaydigan paytda boshqa solih amallarni qilib g'animat bilishingiz mumkin. Namoz o'qish mumkin bo'lgan paytlarda esa namoz bilan o'tkazishingiz mumkin va hokazo. Demak, mo'min kishi xullas mana bu aytganimizdek, masalan, tijorat mavsumlarida tijoratchilar xuddi uxlamay kunni tunga ulab bo'lsa ham foydalanib qolishga harakat qiladi. Mo'min kishi ham xuddi shunday. Oxirat tijoratidagi kishi albatta mana bu kunlarni g'animat bilib qolishi kerak. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, Sahih Muslimda Ummu Salama radhiyallohu anhoning hadisi: Nabiy sallallohu alayhi va sallam Zulhijja hilolining, ya'ni yangi chiqqan oyni ko'rsangiz va sizlardan bir kishi qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, sochi va tirnog'ini olishdan tiyilsin dedilar. Bu hadisdagi qaytariq haromga kiradimi yoki makruhkami? Bu qaytariqqa hajga borgan kishilar ham amal qilishlari kerakmi? Oilada ota qurbonlik qilsa, bu oila a'zolarining barchasi bu qaytariqqa amal qilishi kerakmi? Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu assalamu ala man la nabiyya ba'da. Ha, bitta savolni o'zida 3 ta masala so'ralgan ekan. Ha, birinchi masala hadis keladigan bo'lsak, bu sahih hadis, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar Zulhijja oyi kirsa, sizlardan birortangiz qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, tirnog'ini olishdan, tuklarini olishdan tiyilsin deganlar. Demak, bu sahih hadis. Mana bu hadisdagi hukm qurbonlik qilmoqchi bo'lgan kishiga taalluqli. Zulhijja oyi kirsa-yu, sizlardan kim qurbonlik qilmoqchi bo'lsa dedi. Demak, qurbonlikka qodir bo'lmaganlar, qurbonlik qilolmaydiganlarga taalluqli emas. Kim qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, qodir bo'lsa qurbonlik qilishga va niyati bo'lsa, mana bular endi shu 10 kunlik kirish bilan tirnog'ini, tuklarini olishdan, masalan, mo'ylabini va hokazo tuklarini olishdan chetlanish kerak. Bu mabodo olsa harom ish qilgan bo'ladimi yoki makruh ish qilgan bo'ladimi? Hadisda qaytariq harommi yoki makruhmi deyilyapti. Ulamolar ushbu masalada ixtilof qilishgan. Ayrim ulamolar hadisni zohirini olib, uzrsiz tirnog'idan olish yoki tukidan olish harom deyishgan. Bu Hanbali mazhab ulamolarining so'zi. Moliki, Shofiy mazhab ulamolari makruh deyishgan. Hadisdagi qaytariq makruh deyishgan. Hanafiy mazhab ulamolari joiz degan. Karohati yo'q, olsa bo'ladi deyishgan. Alloh alam, bu masalada shu Hanbali mazhab ulamolarining so'zi kuchliroq. Hadisda zohiri olmasin deyildi. Aslida nahiy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qaytariqlari haromlikni taqozo qiladi. Haromlikka dalolat qiladi to unga bir dalil kelmaguncha. Shuning uchun harom deyiladi. Lekin uzr bo'lib qolsa olsa bo'ladimi deyilsa, uzr bo'lganda olsa bo'ladi. Ya'ni uzr, masalan, kimdir tirnog'i masalan ozgina sinib qolib ozor berayotgan bo'lsa, olib tashlash kerak bo'lib qolsa, yoki tuklari masalan mabodo ko'ziga tushib kirib qolib masalan ozor berayotgan bo'lsa, olib tashlash kerak bo'lib qolsa va hokazo, shunga o'xshagan holatlarda uzr bo'lsa, o'sha tirnog'ini olishi yoki tukini olishi joiz bo'ladi. Bu paytda
karohati yo'q yoki harom ish qilgan bo'lmaydi, uzr bilan olgan bo'lsa. Endi mabodo shu harom desek, inson bilmay olib qo'ysa yoki bilib turib sochidan, tukidan olib qo'ysa, tirnog'idan olib qo'ysa, masalan, uni hukmi nima deyilsa, bilib turib qilgan bo'lsa gunohkor bo'ladi. Hech qanaqa uzr yo'q, bilib turib atayin qilgan bo'lsa gunohkor bo'ladi, tavba qilish kerak bo'ladi, unga beriladigan biron bir fidya yo'q. Xuddi hoji ihrom kiygan, ihromdagi hoji umrachilar ham tirnog'ini tukidan olib bo'lmaydi, lekin olib qo'ysa uni fidyasi bor. Unda fidya bor, lekin bunda fidya yo'q. Ataylab qilsa fidya yo'q, faqat tavba qilish kerak bo'ladi, gunoh ishlagan bo'ladi. Ammo bilmasdan qilib qo'ygan bo'lsa, esida yo'q, 10 kun ichida tirnog'ini olib qo'ydi va hokazo, esiga kelishi bilan to'xtaydi shu amaldan. Bo'ldi, bu biron bir nima kafforat berib qo'yish kerak, fidya berib qo'yish kerak degan joyi yo'q. Unutgani uchun gunohkor ham bo'lmaydi, inshaalloh. Bu holatda unutib olib qo'yadigan bo'lsa gunohkor ham bo'lmaydi, biron bir fidya berishi ham shart bo'lmaydi. Xo'p, endi bu hukm. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, faqat qurbonlik qiluvchi, qurbonlik qilayotgan kishini o'ziga taalluqlimi yoki ahli oilasi ham shu narsadan tiyilishi kerakmi? Chunki bir kishini qilmoqchi bo'lgan qurbonligi o'zi va ahli oilasidan kifoya qiladi. Ya'ni qodir bo'lsa ham, agar qurbonlik qilishga qodir bo'lsa ham, o'zini nomidan alohida, ayolining nomidan alohida, masalan balog'atga ketgan bolalarining nomidan alohida so'yish shart emas, qurbonlik qilish shart emas. Shu bitta oila uchun, oila boshi, boshlig'i erkak kishi bitta qo'y so'ysa kifoya qiladi. Demak, shu qurbonlik shu xonadon uchun bo'lyapti. Xonadonni hammasi chetlanish kerakmi desa yo'q deyshadi ulamolar. Bu faqat qurbonlik qilayotgan shu oila boshlig'iga xos. Shu kishini o'zi chetlanish kerak, ammo ayollari, farzandlari va hokazo ular nima qilsa bo'ladi, tirnog'idan olishi joiz, tuklaridan olishi joiz. Dalil nima? Dalil hadisni zohiri. Kim Zulhijja oyiga kirib qurbonlik qilmoqchi bo'lsa dedi. Demak, qurbonlik qilayotgan kishiga taalluqli. Bu birinchidan, ikkinchidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham qurbonlik qildilar. O'zi va ahli oilalari nomidan qurbonlik qildilar. Ahli oilalarga sizlar ham soch tirnoqni olishdan chetlaninglar deb alohida ularga ta'kidlagani bir kelmagan hadislarda deyishadi. Shunga ko'ra ahli oilasi aytganimizdek soch tirnoqlardan olishi joiz, tuklarni olishi joiz. Xo'p, uchinchi masala savoldagi hojilar ham, ya'ni bu hukm hojilarga ham tegishlimi? Xo'p, qarang, haj qilganlar odatda ular qurbonlik qilishadi hajda. Hajda so'yiladigan qurbonlikda o'zini nomi bor, arab tilida hadiy deyiladi. Chunki bu so'yilayotgan o'sha jonliq go'yoki Ka'baga Alloh uchun hadiy qilingan, hadiya qilingan va hadiy deb ataladi. Qolganlar so'yayotgan qurbonlik, deymiz odatda. Uni udhiya deydi arabchada. Arab tilida udhiya deyiladi. Hojilar so'yadiganini hadiy deyiladi. Xo'p. Hadiy kim so'yadi? Odatda hojilar 3 xil bo'ladi. Haj bilan umrani birga jamlaganlar bor. Bir marta ya'ni niyat qilgan paytda haj va umrani birga niyat qilganlar bor. Qiron, qorin deb qo'yishadi. Haj va umrani birga niyat qilganlar. Bular kim, ya'ni miqotda labbaykallohumma hajjan va umratan deb ham hajga ham umraga birdaniga niyat qilgan bo'lsa, qorin deyiladi. Bularga qo'y so'yish vojib bo'ladi. Endi ikkinchi turi mutamatti. Mutamatti kim? Umrani qilib, haj oyida umrani qilib, umrasidan chiqib, ya'ni ihromdan chiqib, keyin haj oyigacha haj amallari, haj vaqti kirguncha Makkada bo'lib, keyin yana o'sha yilni o'zida uyiga qaytmasdan haj qilgan kishi. Mana bu mutamatti deyiladi. Bir safarda umra bilan hajni jamlagan bo'ladi, bu ham qo'y so'yish kerak bo'ladi. Uchinchi haj hojilarining uchinchi turi mufrit deb qo'yishadi. Bu ifrot haji, faqatgina hajni o'ziga niyat qiladi. Bu bunga qo'y so'yish shart emas. Hadiy so'yish shart emas. So'ysa sunnat, yaxshi sunnat amal qilgan bo'ladi, bo'lmasa shart emas. Xo'p, endi qarang, hozir hojilar o'zi ko'p uzoq diyorlardan keladiganlar, ayniqsa oldindan kelgan bo'lsa, oldinroq kelgan bo'lsa, to hajgacha ihromda yurmaslik uchun ular umrani alohida qiladi. Keyin umradan chiqqandan keyin oddiy kiyimlarini kiyib yurib, keyin hajga yana alohida haj paytida yana ihrom bog'laydi. Mana bular endi o'z-o'zidan qurbonlik nima qiladi? So'yadi. Ular qurbonlik so'yishadi, ya'ni hadiy so'yish vojib bo'ladi, ularga so'yishadi. Hadiy so'ygan kishi u ham qurbonlik qiladimi yoki shu o'zi qurbonlikka o'tadimi? Mana bu
Masala ixtilofli masala. Ixtilofli masala. Ya'ni ba'zi ulamolar bo'ldi, hojini so'yayotgan jonlig'i bu hadi deb ataladi, unga alohida yana nima shart emas, qurbonlik so'yish shart emas dedi. So'yaman desa so'ysin dedi. So'yishi joiz dedi. Alohida so'yaman desa so'yishi mumkin. Yoki qurbonlik qilaman desa, masalan, uydagilarga qisla qurbonlik qilib qo'yinglar deb, uydagilarga tayinlab o'zi bitta hadi so'yib o'zini diyorida masalan nima qurbonlik qilishi mumkin dedi. Xullas bu masala ixtilofli masala. Xulosa unga qurbonlik qilish vojib emas. Xo'p, qurbonlikda xoh vojib deylik, xoh sunnat muakkada deylik. Hoji modomiki hadi so'yadigan bo'lsa, o'zini hajdagi qurbonligini so'yadigan bo'lsa, unga alohida yana qurbonlik so'yish shart emas. Shunga ko'ra agar faqat shu hajda so'ygani bilan, hajda so'ygan hadi bilan kifoyalanadigan bo'lsa, u qurbonlik hukmini olmaydi. Soch tirnoqlardan olishi joiz. Ihromda bo'lmasa, hali haj ihromiga yoki umra ihromiga kirmagan bo'lsa albatta. Ihromda bo'lmasligi kerak, chunki ihromda bo'lish bu Zulhijja kirganmi, kirmaganmi undan qat'iy nazar bo'lmaydi ihromdagi odam. Endi o'zini diyorida ham qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, masalan uydagilarga aytib qo'ygan, sizlar ham qurbonlik qilinglar. Men bitta hadis so'yaman deb ularga ham masalan qurbonlik qilib qo'yinglar degan bo'lsa, bab oila boshlig'i vakil qilib kimdir vakil qilib qurbonlik qilinglar deyotgan bo'lsa, bu endi qurbonlik qilayotgan bo'ladi. Bu sochini, soqolini olishdan yoki tuklarini, tirnoqlarini olishdan tiyilish kerak shu 10 kunlikda ichida. Chunki u qurbonlik qilayotgan bo'ladi. Chunki hajdagidan tashqari qurbonlik qilyapti bu. Bu endi tiyilish kerak bo'ladi. Faqat ulamolar nima deyishgan? Shu 10 kunlikda ichida umra qilsachi. 10 kunlikda ichida umra qilsa. Masalan Zulhijjani 8-da haj amallari boshlanadi. Bu Zulhijjani masalan 2-chi kuni yetib keldi Makkaga. Umra qildi. Xo'p, umradan keyin o'z-o'zidan soch olinadi-ku. Qisqartiriladi, hech bo'lmasa qisqartiriladi yoki olinadi masalan. Buni endi joiz deyishgan. Agarchi qurbonlik qilmoqchi bo'lsa ham va 10 kunlik kirgan bo'lsa ham bu joiz, chunki bu o'sha ibodat hisoblangan amalni qilyapti. Umrada sochni olish yoki qisqartirish bu ibodat hisoblanadi. Bu joiz, bir harom amal qilgan bo'lmaydi, lekin haj umradan tashqari paytda nima qilish kerak? Tiyilish kerak bo'ladi. Tiyilish kerak bo'ladi agar o'zini diyorida qurbonlik qilayotgan bo'lsa. Ammo hadi so'ymoqchi, hajdagi so'ymoqchi bo'lgan hadi qurbonligi bu odatdagi qurbonlik hukmini olmaydi. Soch tirnoqlarini olish mumkin ihrom holatda bo'lmasa. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Ustoz, yurtimizda hajga borishni istaganlar juda ko'p. Ammo navbat barchaga ham yetib kelavermaydi. Navbat kelganda esa mahalla imomi bizdan qo'shimcha pul talab qilib, ularni faqirlarga berishini aytadi. Bosh tortganlar hajga bormaslik bilan tahdid etiladi. Ularga berilgan pul pora o'rniga o'tib qolmaydimi? Bismillah, alhamdulillah, vahdahu, salatu vassalamu ala man la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Xo'p, ba'zi diyorlarda hajga bormoqchi bo'lganlar soni ko'p bo'ladi. Lekin ruxsat berilgan, masalan, bir cheklovlar bo'ladi. Bu kamroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun bir navbatga turiladi endi. Navbatga turib boriladi. Xo'p, endi shu navbati kelgan kishi boraman desa, yana qo'shimcha pul talab qiladi. Bo'lmasa bormaslik bilan tahdid qilinadi, deyapti savolda hozir. Endi shunaqa holatda to'g'ri bu poraga kiradi. Bu poraga kiradi. Lekin boshqa iloji yo'q. Agar shuni hozir bermasangiz, ya'ni porasiz shu ishni qilishda iloji, modomki bu iloji bo'lmasa, haqiqatda pora bermasangiz, siz haj qilinishdan mahrum, qilinish bilan tahdid qilinadi deyapti va haqiqatda shu qo'lidan kelsa ularni boshqa birovga sotib yuboradigan bo'lsa, kim bersa o'shanga o'tkazib yuboradigan bo'lsa navbatni, u paytda bergan odamga gunoh yo'q, gunoh olgan odamga bo'ladi. Gunoh olgan odamga bo'ladi, inshaalloh bu o'sha porani berib bo'lsa ham borishda zarar yo'q, modomki navbat o'zini navbati ekan. Odamki navbat o'zini navbati bo'lsa, ammo yo'q. Endi gohida ba'zilar birovni navbatini sotib olishga to'g'ri kelsa, bu Alloh saqlasin, bo'lmaydi bu. Buni aqib hajga bormaslik kerak, chunki u navbatdagi odam necha yildan beri kutyapti. O'shani o'rnida o'zingizni qo'yib ko'ring, masalan, 10 yil kutib navbatingiz kelganda boshqa birov ko'proq pul berib sizni navbatingizni olib ketaversa, mana bu joiz emas, sizga vojib ham bo'lmaydi o'z bu holatda borishingiz. Ya'ni gunohkor bo'lib Allohga itoat qilish hojat yo'q, hajga nimaga boriladi? Allohga itoat qilish uchun boriladi. La yuta'allohu haythu yu'sa. Ya'ni osiy bo'lib Allohga itoat qilinmaydi. Osiy bo'lib Allohga itoat qilinmaydi.
Ammo aytganimizdek, navbatingiz kelib turgan bo'lsa, bular o'zi pora talab qilib turgan bo'lsa, inshaalloh zarari yo'q bu narsada. Borishi joiz. U qachon pora ham berib bo'lmaydi deymiz. Qachon pora berishni harom deymiz. O'sha amalni porasiz bajarishni iloji bo'lsa. Masalan, ba'zi joylar bor, hujjatchilarga borasiz. Hujjatchilarga borasiz. Bir haftadan keyin keladi. Masalan. Xo'p, bir haftadan keyin kelsangiz bitadi ish. Lekin shuni hozir bitirish uchun pora berasiz. Mana bu joiz emas. Odam ko'sha bir haftadan keyin kelishni imkoni bor. Unaqa bir safar joy emas. O'zingizni masalan, qishlog'ingizda, shaharingizda faqat yana yarim kun ajratib borib kelishingiz kerak, masalan. Shunday holatlarda porasiz bo'lsa ham bitiyaptimi, sal kechroq bo'lsa ham bitiyaptimi va kechiktirishda sizga hech qanaqa zarar yo'qmi? Unaqa holatlarda bermang deyiladi. Bergan odam ham unda gunohkor, olgan odam ham gunohkor bo'ladi. Chunki Alloh subhanahu taolo pora berganini ham la'natladi, pora olganini ham la'natladi. Demak, shunaqa o'rinda imkon bo'la turib bersa, mana bu endi aytamiz, Alloh saqlasin, pora berib gunohga sherik bo'lgan bo'ladi deymiz. Ammo endi haj masalasida boshqa iloj yo'q bo'lsa o'zi, pora bermasangiz o'zi bu narsada o'sha o'zingizda haqqingizdan navbatingiz kelganda sizda haqqingiz, shu haqqingizdan sizni mahrum qilmoqchi bo'lib turgan bo'lsa, shunaqa holatda olgan odam gunohkor bo'ladi. Bergan odam gunohkor bo'lmaydi. Va yana bir narsa, olgan odam bu yerda biz olayotgan narsamizni faqirlarga beramiz deb o'zini o'zi aldamasin, birovni ham aldamasin. Bu aroqni bu sharbat deb ichganingiz bilan halol bo'lib qolmaydi. Qilayotgan bir o'g'irligingizni masalan olib turib birovlarga beramiz deyishingiz bilan bu o'g'irligingiz halol bo'lib qolmaydi sizga. Bu ham xuddi shunga o'xshash narsa. U kambag'allarga beramiz deb olgan bilan harom narsani olayotgan bo'ladi. Ya'ni kambag'allarga sadaqa qilmoqchi bo'lgan odam bo'ldi, o'zini nimasiga qo'yib qo'yish kerak, o'zini ixtiyor qo'yib qo'yish kerak, bergisi kelsa beradi, bo'lmasa yo'q. Uni ayni sizga berib, siz orqali kambag'allar o'tishi shart emas, hali u kambag'alga yetib borsa u. U kambag'alga yetib bormaydi, aniq bu odatda uni kambag'allarga beriladi deyotgan odam o'ziga oladi masalan. Bo'lmasa nimasini shart qiladi buni? Xo'p, kambag'allarga berish va hokazo, bunga Alloh buyurmadi-ku, sen hajga bormoqchi bo'lganlardan olib boshqalarga tarqat deb. Aytmoqchi bo'lgan narsa buni qilayotgan ishi, agar shu niyatda bo'lsa ham, mabodo o'zi olmasdan haqiqatda kambag'alga bergan taqdirda ham bu ishi bo'lmaydi bu. Bunaqa holatdan foydalanib qolmaslik kerak. U o'zini haqqi navbati keldimi, pul olmasdan aslida unga bu imtiyoz berish kerak bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, miqotdan ihromsiz o'tgan kishining kafforati haqida bayon qilib bersangiz. Bismillah, alhamdulillah, vahda, assalatu, assalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Xo'p, bu haqda ham hozirgi kunlarda ko'p savol tushyapti. Miqotdan ihromsiz o'tgan kishining kafforati haqida. Xo'p, ihromsiz deganda oldin nima nazarda tutilyapti? Ya'ni ikkita narsa nazarda tutilishi mumkin. Aslo ihrom bog'lamasdan, ya'ni haj umraga niyat qilmasdan o'tib ketib, miqotdan o'tib ketgandan keyin niyat qilgan kishi nazarda tutilishi mumkin, bu ham miqotdan ihromsiz o'tib ketdi deyiladi. Endi kimlardir yo'q, miqotda niyat qiladi. Miqotda niyat qiladi. Labbayk Allohumma hajjan yoki labbayk Allohumma umratan deydi. Faqat ihrom kiyimisiz o'tadi. Ihrom kiyimisiz o'tadi. Mana bu ikkita masalaning orasini nima ajratib olishimiz kerak. Shunda miqotdan ihromsiz o'tib ketdi degani haj umraga niyat qilmay o'tib ketdimi? Bu birinchi nimasi, gohida shu masala nazarda tutilishi mumkin, gohida ihromsiz o'tdi deganda niyat qilganu, lekin nima? Ihrom kiyimini kiymasdan o'tib ketdi. Demak, mana bu ikkita masalaning orasini ajratib olishimiz kerak. Xo'p, birinchi masalaga kelsak, ihromsiz o'tib ketsa, ya'ni niyat qilmasdan o'tib ketsa, o'zi aslida ihrom desa, fuqaholar niyatni nazarda tutadi. Ya'ni miqotdan ihromga kirish kerak degani miqotdan niyat qilish kerak. Bo'ldi, haj umraga labbayk Allohumma umra, labbayk Allohumma hajjan deb niyat qilib o'tish kerak. O'sha niyatsiz o'tib bo'lmaydi deb ihrom degani niyatud dukhuli fin nusuk, bo'ldi ibodatga kirish niyati. Bo'ldi, shu ibodatga kirdim. To'g'ri, umumiy niyat bor. Hoji o'zi uydan chiqayotgan paytda hajga boraman deb chiqayotgan paytda haj niyatida chiqyapti yoki umra niyatida chiqyapti. Bu umumiy niyat. Lekin xos niyat bu qachon? Bo'ldi, endi ibodatga kirishaman deb o'sha miqotga kelganda qilinadigan niyat. Mana shu niyat, xos niyat. Bu niyatdan keyin endi soch olishdan, o'sha ihromda man qilingan amallardan tiyilish kerak, tirnoq olishdan va hokazo. Demak, mana shu niyat miqotda bo'lishi vojib.
Ya'ni miqotda, ya'ni Alloh subhanahu taolo haj umra qilmoqchi bo'lganlarni shu miqot belgilab qo'yilgan. Shu miqotdan bu yoqqa o'tish taqiqlangan shariatda. Niyatsiz, ihromsiz o'tish taqiqlangan. Modomki haj qilish niyatingiz bormi, umra qilish niyatingiz bormi, miqotdan ihromsiz o'tib bo'lmaydi. Miqotdan ihromga kirish, niyat qilish vojib. Xo'p, mabodo o'tib ketib qolsa. Masalan, ba'zilar samolyotda uxlab qoladi yoki avtobusda uxlab qoladi. Niyat qilib olinglar degan paytda masalan niyat qilish esdan chiqib ketib qoladi. Keyin uyqusidan tursa yoki esiga kelganda qarasa miqotdan o'tib ketib qolgan bo'ladi. Bular nima qiladi? Agar shu niyat qilmasdan o'tib ketgan kishi esiga kelgandan keyin yoki bilgandan keyin ortga qaytib miqotiga, o'zini miqotiga qaytib ihromga kirishda imkoni bo'lsa shunday qilsin deyiladi. Bu endi ko'proq masalan kishi o'zini mashinasida bo'lsa esda yo'q, o'tib ketib qoldi. Masalan, 100 km o'tib ketgandan keyin esiga keldi deylik. Mana bu endi yana ortga qaytib, miqotga kelgandan keyin labbaykallohumma umratan deb yana nima qilib qaytsa, bo'ldi, bunga hech narsa vojib bo'lmaydi. Vojibni bajargan bo'ladi. Demak, qaytishda imkoni bo'lsa, qaytsin deyiladi. Xo'p, qaytishda imkoni bo'lmasa-chi? Masalan, o'sha hojilar avtobusda ko'pchilik bilan umra qiladi, ko'pchilik bilan haj qiladi. Bular miqotdan o'tayotganda hamma ihromga kirgan bo'lsa, niyat qilgan bo'lsa, bu uxlab qoldi yoki tushunmadi, masalan, bu narsadan haj amallaridan bexabar bo'lganligi uchun aytmadi deylik, niyat qilmadi. O'tib ketildi. O'tib ketgandan keyin endi bir o'zi qayta olmaydi. Yo'lni ham bilmaydi, tilni ham bilmaydi. Jamoatdan ajrab, o'zini guruhidan ajrab, o'zi borib, miqotdan yana qaytadan nima qilishga qodir emas. Odamki agar qodir bo'lmasa, bu endi o'sha o'tib ketgandan keyin bo'lsa ham, Makkaga yetib kelgan bo'lsa ham, labbaykallohumma umratan hajjan deb niyat qilib olaveradi. Lekin nima qilish kerak bo'ladi? Qo'y so'yish kerak bo'ladi. Chunki bu vojibni tark qildi. Kimnidir yonida biladigan odamni olib, agar chiqishda iloji bo'lsa, chiqib yana o'zini miqotidan ihrom bog'lab kelsa, muammo yo'q. Bu yaxshi. Agar uni qila olmasa, aytganimizdek, bitta qo'y so'yish kerak bo'ladi. Miqotdan o'tib ketgandan keyin nima qilsa? Mana Jiddada aeroportda niyat qilganlar ham. Samolyotda kelayotganlar Jiddaga qo'nadigan bo'lsa, odatda Jiddaga qo'nadigan bo'lsa va Jiddadan to'g'ri Makkaga keladigan bo'lsa, umra niyatida kelayotgan bo'lsa, u samolyotda nima qilish kerak? O'zi xabar beriladi, samolyotda ihromga kirish kerak. Lekin aytganimizdek, uxlab qolib Jiddaga aeroportga tushgandan keyin esiga kelsa va qaytishda miqotga qaytishda imkoni bo'lmasa, chunki Jidda miqotni ichida, bu qo'y so'yish kerak bo'ladi, miqotdan o'tib ketgandan keyin talbiya aytgani uchun. Xo'p. Miqotdan niyat qilmay o'tib ketgan kishi Labbayk Allohumma umratan deb niyat qildi. O'tib ketgandan keyin niyat qildi. Masalan, turdida, "Ey, uxlab qopman" deb Labbayk Allohumma umratan dedi. "Ki endi qo'y so'yishing kerak" desa, "Yo, men unda qaytaman orqaga" dedi. Orqaga qaytsin, qaytmasin, bab qo'y so'yish kerak bo'ladi, agar niyat qilib Labbayk Allohumma umratan deb aytib qo'ysa. Bo'ldi, chunki bu niyatga kirib qo'ydi. Endi o'zi qaytgani bilan u niyatini buza olmaydi endi. Biz qachon orqaga qaytsa foydasi bo'ladi, qo'y so'yish shart bo'lmaydi deyapmiz. Modomki niyat qilmasa, o'tib ketib, hali niyat qilmasdan ihromga kirmay turgan bo'lsa, qaytishini foydasi bor. Qaytsin, qaytsa miqotdan ihrom bog'lasa, unga qo'y so'yish vojib bo'lmaydi. Ammo aytib qo'ygandan keyin endi qaytaman desa foydasi yo'q. Chunki aytib bo'ldi, vojibni tarqi bo'ldi. Bu endi hajini qilaveradi, bitta qo'y so'yish kerak bo'ladi. Qo'y so'yishga qodir bo'lmasa-chi, mabodo kimdir, unda ba'zi ulamolar 10 kun ro'za tutib bersin deydi. Kafaratiga 10 kun ro'za tutib bersin deydi. Bu birinchi holat. Ikkinchi holat, miqotdan labbaykallohumma umratan deyapti, niyat qilyapti. Lekin ihrom kiyimini kiymasdan o'tyapti. Hozir norasmiy masalan haj qilayotganlar, umra qilayotganlar ihromda o'tsa kirgizmaydi Makkaga. Ihromini kiymayapti-da, oddiy kiyimda xuddi haj qilmayotgan, umraga niyat, hajga niyat qilmagan odamdek o'tib ketyapti. Vaholanki niyat qilgan. Mana bu endi haj yoki umraga ihrom niyat qilgan kishi kiyim kiyishdan tiyilish kerak, masalan erkak kishi kiyim kiyishdan tiyilish kerak. U kiyimda o'tyapti, demak ihromda man qilingan amallardan bittasini qilgan bo'ladi, kiyim kiygan bo'ladi. Hop, endi nima bo'ladi? Uni kaforati nima? Ihromda kiyim kiyma deyilgan, bu kiyim kiydi masalan, buni kaforati nima? Vojibni o'tagan bo'ladi. Qarang, shu yerda vojibni o'tagan bo'ladi. Vojib nima? Miqotda labbaykallohumma umratan deyapti bu. Yoki labbaykallohumma hajjanni aytyapti. Vojibni bajaryapti. Lekin ihromda harom bo'lgan amalni, chetlanish kerak bo'lgan amalnidan chetlanmayapti.
chetlanish kerak bo'lgan amaldan chetlanmayapti. Kiyimni kiyib oldi masalan. Shu o'zini hajligini, umrasiligini bildirmaslik uchun masalan kirib olish uchun Makkaga kiyimini kiyib o'tib ketyapti. Mana bu endi o'sha kiyim kiyganlik kafaratini beradi. Bu nima? 3 ta narsani birini ixtiyor qiladi. Ba'zilar illoki qo'y so'yish kerak deydi, yo'q, qo'y so'yish shart emas. Xohlasa 3 kun roza tutib beradi. Xohlasa 6 ta Makka miskinlaridan 6 ta miskinni to'ydiradi. Xohlasa bitta qo'y so'yadi. Shu 3 ta amalni xohlaganini tanlasin. Qaysi birini bo'lsa ham. Xohlasa 3 kun roza tutsin, xohlasa 6 ta miskin to'ydirsin. Xohlasa aytganimizda qo'y so'yadi. Xo'p, qo'y so'ymoqchi bo'lsa faqatgina Makkada so'yilish kerak va Makkani miskinlarga tarqatilish kerak. O'zi yeb bo'lmaydi. Nimaga? Chunki u kafarat sifatida so'yilyapti. Ammo hojilar, umrachilar o'zi odatda tamattu qilganligi uchun, qiron hajini qilganligi uchun so'yadigan jonliqdan yeyuradi. Chunki bu jinoyat yoki kafarat deb so'yilayotgan nima jonliq emas. Qo'y so'ymoqchi bo'lsa, ba'zilar o'zimizda so'ysak bo'lamiz dedi-yu, o'zida so'y bo'lmaydi. Makkada so'yish kerak, Makkadagi miskinlarga tarqatilish kerak, o'zi undan yeb bo'lmaydi. Agar miskin to'ydiraman desa ham, miskinni Makkadagi miskinlardan 6 tasini to'ydirish kerak. Yo oshxonaga olib kirib ovqatlantirsa ham bo'ladi deyishgan ba'zilar, ba'zilar o'sha har bittasiga yarim so'dan beradi masalan, 1,5 kilodan masalan guruch yoki boshqa qilib beradi masalan 6 ta miskinga. Yoki 3-chi ixtiyor 3 kun roza tutadi. 3 kun rozani ixtiyor o'zida. Xohlasa shu Makkada yurganda tutib olsin. Xohlasa uyga qaytgandan keyin tutsin. Rozani qayerda bo'lsa ham tutib yuraveradi. Makkada bo'lishi shart emas. Shu 3 tadan birini xohlaganini tanlaydi. Xo'p, endi ba'zilar shu ihromda kiyim kiyib bo'lmaydi-ku deb o'sha norasmiy haj qilayotganlar, umra qilayotganlar, ya'ni ihromda kiyim kiyib bo'lmaydi deb nimadan o'tayotganda niyat qilmaydi. Miqotdan o'tayotganda niyat qilmaydi-da, kelib Makkaga kirib olib, kiyimda o'tib ketib, Makkaga kirib olgandan keyin niyat qilaman dedi. Yo'q, bu xato. Chunki siz miqotda turib niyat qilishingiz kerak edi. Aytyapmiz, bu siz vojibni tark qilgan bo'lsangiz, niyat qilmasdan o'tib ketsangiz, qo'y so'yishingiz kerak bo'ladi. Illoki qo'y so'yishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda ixtiyor yo'q. Ya'ni birinchi holatda aytdik-ku, niyat qilmasdan o'tib ketib qolsa dedik. Bu shu niyat qilmay o'tib ketib, keyin Makkaga kelib niyat qiladigan bo'lsangiz, qo'y so'yishingiz vojib bo'ladi. Bu yerda ixtiyor yo'q sizga. Ammo ikkinchi holatda niyatni o'zini joyida qilsangiz. Agar kiyim kiyib olgan bo'lsangiz ham, niyatni miqotda qilsangiz, siz vojibni o'tagan bo'lasiz. Faqatgina aytganimizdek, kiyimdan chetlanmaganingiz uchun kafaratni berasiz. Kiyimni kiyganni kafarati aytganimizdek. Endi ba'zi mazhablarda qanchadir soat bilan belgilab, kunni yarmidan ko'p kiyim kiygan bo'lsa, keyin qo'y so'yish kerak bo'lib qoladi, hokazo degan tafsilotlar bor. Lekin kiyim qancha soat kiyishdan qat'iy nazar, qancha muddat kiyishdan qat'iy nazar shu yuqorida aytgan 3 ta narsadan birini tanlaydi. Fidyasi shu. Xo'p, endi shunday ekan, shu kiyim kiyib o'tishga to'g'ri kelsa, nimaga rioya qilish kerak? Eng oz miqdorga rioya qilish kerak. Ya'ni qavat-qavat kiyib olmaydi. Shu bitta shalvar, bitta ko'ynak kiyish iloji bormi? Bu shuni o'ziga kifoyalanish kerak. Bosh kiyim bu alohida shu bosh kiyimni ham kiymasin. Chunki bosh kiyimni alohida man qilinadigan narsa degan, siz o'zi man qilinib turibdi, aslida kiymasligingiz kerak. Shunday bo'lgandan keyin iloji boricha kam kiyasiz. Masalan, paypoq kiymaslik iloji bormi? Paypoq kiyming. Faqatgina shalvar bilan shu ko'ynak kiyish nima bo'lsa, shim bilan ko'ynak kiyish kerak bo'lsa bo'ldi. Shuni o'ziga kifoyalaning. Ichidan aytganimizdek, boyagi mayka kiyib, keyin ko'ynak kiymasdan to'g'ri ko'ynakni o'zini kiyib oling, shalvarni o'zini kiying, iloji bo'lsa ich kiyimsiz va hokazo eng oz nimaga cheklaning. Chunki asli siz kiyim kiyishingiz mumkin emas edi. Bosh kiyimman kiymaysiz va hokazo. Lekin nima bo'lganda ham, mabodo shu qavat-qavat kiyib olgan bo'lsa ham, har bitta kiyim uchun alohida fidya beraman desa yo'q. Lekin bosh kiyimni ba'zida alohida hisoblaydi. Qolgan tana uchun alohida, bosh kiyim uchun alohida fidya beradi deydi. Chunki bosh alohida hisoblanadi, qolgan tana alohida hisoblanadi. Demak, mana buni kafarati 3 kun roza tutsa ham bo'ladi, 6 ta miskin to'ydirsa ham bo'ladi, qo'y so'ysa ham bo'ladi. Ixtiyor o'zida xohlaganini tanlashi mumkin. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, arabada tavaf va sa'y qilish joizmi? Bismillah, alhamdulillah, vahdahu salatu vassalamu ala man la nabiyya ba'da amma ba'd. Arabada tavaf sa'y qilish joizmi? Bu avvalambor ulamolar aytishadi. Agar inson yurib tavaf qilsa, yurib sa'y qilsa, o'zi yurib tavaf qilsa, o'zi yurib sa'y qilsa, buni afzal ekanligida shak shubha yo'q. Ulamolar bunga ittifoq qilishgan, afzali shu. O'zi yurib tavaf qilishi, o'zi yurib sa'y qilishi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hajjatul Vado'dagi tavoflardan boshqa umralarida va hokazo
Daim yürüp tavaf kılanlar, yürüp sayı kılanlar. Fakat yine Haccatul Vada'da tüyada tavaf kılanlar. Bundan başka peyde yürüp tavaf kılanlar. Sahabelerin hemen hem yürüp tavaf kılanlar. Demek bunun afzalı gidecek şey yok. Bu birinci nokta. İkinci nokta. Üzürü var bu genler. Yürüp tavaf kıla almaydı genler. Özü yürüp sayı kıla almaydı genler. Arabada tavaf sayı kılışı caiz. Bunun hem ulamalı ittifak kılışken. Şimdi mesela özür değil mi? Ya kesel bu genlik için. Ya mesela öte hem yaşı ötüp kalıp karı bu gen, kariye bu genlikten yürüp değil mi kılamaydı? Çerçap kaladı mesela. Yani çerçap hem adetteki çerçap mas mesela. Adettekiden taşkarı bir kıynarıp kaladı gen bir halat bu kosa. Yani bu halatlarda özür var değildi. Arabada tavaf sayı kılışı caiz. Bunun delil Ummu Salama anamızın hadisleri. İmam Buhari Müslim rivayet eden bu hadiste Ummu Salama anamız etediler ki şekavtu ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem enni eşteki. Yani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge min azgine bir tab ikenliğimden şikayet kıldım. Dediler. Şunda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem etediler ki tufi min varain nas ve enti rakibe. Adamların artıdan ulavge mingen halette tavaf kılavliyin dediler. Tam ki bir tab ikensiz adamların artıdan ve enti rakibe ulav mingen halette tavaf kılavliyin degenler. Şu hadiste alıp demek ulamalar özür var bugün kişiye, keser bugün kişiler oturup, yani bana ulu ulu menip aldın dedi, ulu ulu kırgızılgen. Yani hazır ulu ulu kırgızılmıydı, lakin hazır arabalar şu aynı şunu hükmü de buladı, oturup tavaf kılışı caiz buladı. Hop, şimdi üçüncü nokta demek asıl da özür yok bu sefer yürüp tavaf sayı hakan afsarlık da ittifak var. Özür var bugün kişi üçün oturup ve arabada tavaf sayı kılışı caizlik, yani ittifak kılışken ulamalar. Şimdi özürsüz. Özürsüz. Özünü kıynak iskeme yaptı. Halas. Yani aslında tavaf kısa buladı. Sayı kısa buladı. Lakin özünü çerçap iskeme yaptı. Öykü çerçap geldim deyip mesela özünü kıynak iskeme bir araba apı yukalayı dedi. Ve araba da tavaf kılı yaptı. Öykü sayı kılı yaptı. Bana bunu hükmünü mü? Bu masalada indi ulamalı ihtilaf kılışken. İhtilaf kılışken. Şafi mezhep ulamaları, zahiri mezhep ulamaları caiz değildi. Yani tavaf caiz. Babada tavaf kısa, sayı kısa oturup, hiç kanaka özür bulmazdan oturup bu seyem arabada tavaf sayı kısa, tavafı sayı ötedi dedi. Ve bunlar İmam Bukhari ve Müslim rivayet kılgen hadisini delil kılışadı. İbn Abbas radiyallahu anh'a dediler ki, Tafen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme fi haccetil veda ala ba'ir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haccetil veda'da tüye gemenip tavaf kıldılar. Dip geladı. Ve bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de buran bir özür yoktu. Fakat yine demek için şu adamlar görüşler için. Çünkü hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi haçka gelinliklerini görüştü hakla gelinler. Sahabelerin hemmesi indi. Eğer adamlar yani adamlar bile yürüp tavaf kıladı gelmesi yanıdakilerden başka için göremeye kaladı. 100 bin artık sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte haçka gelinler. Demek hemmesi Resulullah'ın kendi haçka yaptı, görgüsü geledi. Demek tüyüge oturup tavaf kıladı şu için. Şu üçün tüyede oturup tavaf kıladılar. Bana şunu dahil kılışken. Şimdi cumhur ulamalar olsa özürsüz tavaf sayı kılmıyordu dedi. Bu yukarıdaki etkenlememiz, bu Şafii'lerin mezhebi. Cumhur ulamalar ise caiz mas dedi. Özürsüz tavaf sayı kısa. Baba da kıpıysa ötedi mi? Caiz mas dedi. Hop kıpıydım mı yani tavaf sayını şu arabada kıpıyıp mühendisi. Bazılar fidyesini verip koysun. Fidyesini versin, tavaf sayını kaydetten kılış şartmaz dedi. Hanefi mezhep ulamalar şunu etedi. Hanefi mezhep ulamaları hop da ötedi dedi. Lekin fidye bir koyusun dedi. Hanbali mezhep ulamaları asla tavaf sayıya ötmeydi. Kıgan tavafı tavafmaz, sayı saymaz kaydetten bu nema kılış gereği. Tavaf sayı kılış gereği buladı hacı hacı buluşu için dedi. Eğer kıgan tavafı, işte farz bugan tavaf olsa. Yani Hanefiler fidye bir adegende bir koy soyup koyuş gereği buladı dedi. Koy soyuş gereği buladı degen. Şimdi bu caiz mas degenler namazga kıyas kılışadı. Namazga kıyas kılışadı. Özü hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem at-tavafu bil beyti salah degenler. At-tavafu bil beyti salah. Beytullah'ına tavaf kılış, Kabe'ne tavaf kılış, namaz hükmüde degenler. Fakat yine gafiriş ruhsat verildi. Hop, namaz hükmüde bu genden ki namazını, farz namazını zarurat oturup okusa buladı mı dese yok. Kıyam farz. Oturup okusa namaz batıl buladı. Demek yürüp sayı kılıçta imkanı bugün adam oturup tavaf sayı kısa ötmeydi. O da namazın hükmü de dedi. Yani bu hadiste Resulullah etkenlemiyor sahabenin sözü mü? Ve hakkese bunu tut, kendi çünçümüz gereği ihtilaf var o.
Lekin nima bo'lganda ham shuni dalil qilishgan. Xulosa, masalada xilof bor. Aksar ulamolar joiz emas deydi. Shuning uchun bu masalada ehtiyotini olib, tavof sayni uzrsiz nima qilmasin, o'tirib arabada o'tirib qilmasin. Ozgina charchasa ham, tamomlab boshqa qilib bo'lsa ham o'zi qilgani afzal. Chunki tavof tavofga o'tmaydi, sayga o'tmaydi deyotganlar bor. Endi kimdir men shuni qilib qo'ygan ekanman desa, shofiylarning so'zi ham kuchli. Tavof qildimi? Qildi deydi. O'tirib qildimi? Tik turib qildimi? Lekin tavof qildi. Say qildimi desa, say qildi deb aytamiz. Deb, ya'ni oldin qilib bo'lgan bo'lsa, u qaytarishing shart emas deyiladi. Lekin endi masalan hali tavof say qilmadi, endi qilmoqchi bo'lgan odam so'rayotgan bo'lsa, uzrsiz nima qilmagani yaxshi. Arabada tavof say qilmagani yaxshi deyiladi. Shu ulamolarning xilofidan chiqqani yaxshi bu masalalarda. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Ustoz, mening 5 farzandim bor. 2 bolasi bor ayolni 2-chi ro'zg'orga oldim. 2-chi ayoldan hozircha bola ko'rish niyatim yo'q. Ammo bu ayolim farzand ko'rishni xohlayapti. Bu ishim adolatsizlikka kiradimi? Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu vassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hop, savolda 2-chi ayolga uylanganligi va 2-chi ayoldan farzand ko'rish niyati yo'qligini aytyapti, lekin ayoli farzand ko'rish xohishi borligi aytilyapti. Shu endi adolatsizlikka kiradimi, kirmaydimi bu deyilyapti. Ulamolar aytishadiki, nikohda asosiy maqsadlardan bittasi farzand ko'rish. Bu nikohdagi eng asosiy maqsadlardan bittasi. Biri inson o'zini haromdan tiyish bo'lsa, nikohdagi eng katta maqsadlardan biri er xotin o'zini haromga tushib qolishlikdan tiyish bo'lsa, ikkinchisi farzand ko'rish. Shuning uchun mana shu nikohdagi eng asosiy maqsadga futur yetkazadigan bir ayb topilsa, er ham xotin ham nikohni nima fasx qilishga haqqi bor deyishadi. Masalan, bepusht bo'lib chiqsa er, ayol o'shani nikohida yashashga majburmi? Yo'q, qozining oldiga borib javobini bersin yoki orada nikohimizni buzib bering deyishga haqqi bor. Nimaga? Chunki bu farzand ko'rish nikohdagi asosiy maqsadlardan. Shunday bo'lgandan keyin, ya'ni buni asosiy maqsadlardan ekanligiga dalillardan bittasi Abu Davud rahimahulloh sunanlarida rivoyat qilgan hadis. Ma'qil ibn Yasar radhiyallohu anhu aytadilar. Ja'a rajulun ila an-nabiy sallallohu alayhi vasallam. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga keladilar. Aytadilarki, inni asabtu ra'atan zata hasabin va jamal. Men bir nasabli, bir husn jamoli bor bir ayolni topdim. Va innaha la talid. Afa atazawwajuha? Lekin bitta aybi farzand ko'rmas ekan. Afa atazawwajuha? Shunga uylanaymi deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la dedilar. Yo'q dedilar. Summa atahu thaniya. Keyin ikkinchi bor keldilar. Fanahahu. Ikkinchi bor ham so'rasa, Rasululloh yana qaytardilar. Uchinchi bor kelganda ham aytdilarki, tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikum al umam dedilar. Uchinchi bor kelganda ham keyin sababini aytib, suyumli va serfarzand ayollarga uylaninglar, chunki men sizlarni ko'pligingiz bilan faxrlanaman dedilar. Qarang, hatto farzand ko'rmasagan desa uylanma dedilar. Bu degani farzand ko'rmaydigan ayolga uylanish harom degani emas. Chunki aytganimizdek boshqa nimalar ham bor. Kimdir farzand ko'rmasligi aniq bo'lsa va hokazo uylanishi mumkin holatini aytgandan keyin. Holatini yashirmagan holatda gohida ba'zida ikkinchi, uchinchi ayolga uylanishi mumkin. O'sha haromga tushib qolmaslik uchun boshqa maqsadlar ham bor-da. Demak, unga uylanish joiz, lekin ixtiyor yo unga yo bunga uylanish bo'lsa, ya'ni bir kishi ikkitaga uylana olmaydi, ixtiyor yo unga uylanish kerak yo bunga uylanish kerak bo'lib qolsa, shuna paytlarda mana bu hadisga nima qilib amal qilib farzand ko'rmaydiganga emas, farzand ko'radiganga uylan deyiladi. Demak, bu shariatning maqsadlaridan. Shunday bo'lgandan keyin bu, ya'ni farzand ko'rish er xotinning ikkalasining o'rtasidagi mushtarak haqlardan. Faqat erkakning haqqi ham emas, ayolning haqqi ham emas, ikkalasining orasida mushtarak bo'lgan haqlar. Shunday bo'lgandan keyin biri ikkinchi tomonning roziligisiz bu narsadan ikkinchi tarafni qaytarib bo'lmaydi. Masalan, er farzand ko'raman desa, ayol yo'q deb tursa, yoki aksincha ayol farzand ko'rishni xohlasa, er yo'q, hozir qo'ya tur deb tursa masalan. Modomki ikkala tarafni roziligi bilan bu narsa kechiktirilmasa, haqqi yo'q bir taraf nima qilishga, ikkinchi taraf noroziligisiz hozir farzand ko'rmaymiz deyishga haqqi yo'q. Shunga ko'ra erni haqqi yo'q bu narsada. Bo'lib ham bu oldingi boshqa ayoli bo'lsa ham adolatsizlik bo'ladi bu. Bundan farzand ko'ryapti, bundan farzand ko'rmaslik bu adolatsizlik bo'ladi. Va ikkinchidan o'zi aslo bundan boshqa o'zi ayoli yo'q degan taqdirda ham u adolatsizlik yoqda tursin, o'zi bitta shu oiladan boshqa oilasi yo'q degan taqdirda ham nima qilib bo'lmaydi. Xohlab turgan bo'lsa er
Bu narsadan baş tortishga haqqi yo'q. Gunohkor bo'ladi. Bu narsadan baş tortishga haqqi yo'q. Ulamolar hatto nima deyishgan? La ya'zilu anil hurrati illa bi izniha deyishgan. Kishi o'zini hur ayolidan azil qilishi joiz emas illo izni bilan. İlla ayolunun izni bilangina azil qilishi joiz. Ya'ni o'zlari bir kelishib olib, ozgina ayolning sog'ligi yoki boshqasi uchun masalan kechiktirib tursa, boshqa qilsa, u boshqa masala, o'zaro rozilik bilan masalan. Ammo aytganimizdek, bu narsada man qilishga haqqi yo'q. Hatto ulamolar nima deyishgan? Eri farzand ko'rmaysan, hozir saqlanasan deb ayoliga tayinlagan bo'lsa ham, o'sha saqlanmasligi joiz. Ya'ni biron bir hila ishlatib boshqa qilib bo'lsa ham saqlanmaslikka haqqi bor deyishgan. Allohu alam. Ustoz, bugungi savollarimiz yakuniga yetdi. Alloh taolo umringizni solih amallar ustida bardavom qilsin. Allohumma amin. Shu bilan shu majlisimizga yakun yasaymiz. Alloh subhanahu taolodan hammamizga foydali ilm berishini va o'rgangan ilmlarimizga amal qilishga muvaffaq qilishini so'rab qolamiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.